bo'lyapti. Bularni olib, rulon olib, o'zimiz bichib, o'zimiz tikib chetlariga mana popinglar qo'yib, hamnaqa yaxshi zamoblarni qo'yib, mustahkam ish qilamiz. Ichlarini Averlo mashinamiz bor, mustahkam qilib Averlolar qilamiz. Ko'rpachalarimiz mana bu yostiqlar. Mana bular ham yostiqlar tikamiz. Mana bu hozir zamon nima deydi? Zamonga moslab zamonaviy qilib, mana bunaqa dumaloq yostiqlar qilamiz qurib. Mana bular o'zimiz tikamiz bularni ham. Ichiga sintifon qo'yib, chiroyli qilib taxtlarga. Mana bu yostiqlarimiz har xil rangda. Sifat yaxshi. Mana bu mana bunaqa qilamiz bunaqa. Mana bular bular o'sha xalqlar shu talablariga mos ravishda bular tayyorlaymiz. Men Tojiboyeva Saidaxon shu ko'rpa-ko'rpacha, prosina pododaniklar tikishga shu hunarni o'rganganman. O'zim Hasanboy mahallasida yashayman. Shu Hasanboy mahallasida yashab, mahallamga shu Toshkent shahar shu Toshkent atrofi xalq xizmatidaman. Bu hunarimni hozir qizlarimga, kelinimga, ovsinim va jiyanlarim bilan birgalikda ishlaymiz. Men bu ishni kengaytirish uchun harakat qildim. Mana rahmat, hurmatli prezidentimiz siyosatlari bilan mana menga shu imtiyozli kredit bo'yicha 3 ta mashina berishdi. Bu mashinalarni ishlatyapmiz. Hozirgi kunda sifatli va chiroyli ishlar qilib, xalq xizmatidamiz. Bu hunarim bilan mana ko'p oila, mana shu men bilan kimlar ishlay turgan bo'lsa, ularni o'zimiz oilamizga daromad manbai bo'ldi. Bu ishdan biz ham ro'zg'orimizga, ham mana to'ylarga ishlatyapmiz. Ish qilib yaxshilik kunlarga ishlayapti. Hamma bizdan mamnun.